San'atkorimiz bor. Jonboyimizning shunaqangi xushovoz xonandasi, ayollarimizni sevimli ayolingizni siz uchun sovg'asi. O'lmasjon Xonimovni taklif etamiz, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Ruxsonaxonga rahmat alohida mana shunday chiroyli, fayzli xonadonga, mana shunday kechaga taklif qilganlari uchun. Otajon, tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Onajonimiz baxtiga sog' salomat yuring. Nevaralar, chevaralarni ko'rib, bir-birlaringizni taraflaringizni olib yuravering. Lekin biroz qarsaklar bo'lsin otajonimiz uchun. Ana endi albatta otajonimiz haqida